primoy efirdaman. O'zimning lishniy akkauntimda o'tda faqat yaqinlar bor. Oldindan qilaman o'sha restoranda ofitsiant bo'lib yurgan paytimda o'sha formulada qilib o'tirardim. Primoy efir yoqdimda, yaxshi suhbat ketyapti. Bitta 4-5 ta xuddi shunaqa bir xil savol keldi. Aka namoz o'qiysizmi deyapti. Endi men jumaga chiqib yoki bo'lmasam namoz o'qiyotganimni storiesga qo'ymasam, siz namoz o'qimaysiz. Bu namoz o'qimaydi deganimi? Aytayman, bu farz-ku, men uni tak-tak qilishim kerak. Tak-tak o'qishim kerak. Men уже bilaman, men umumiy yetadi. Lekin uni berayotgan savoli shunaqaki, odamlar o'sha narsani qo'yib, napakazuhi qilib, odamlarga ko'rib qo'yinglar. Ibodatdaman, ko'rib qo'y deydigan darajaga chiqib qolganda, demak siz o'sha narsani storiesizga, Instagramingizga, Telegramdagi avatarkangizga qo'ymasangiz, demak siz shu ishni qilmaysiz degan понятие bo'lib qolgan odamlarda. Shu darajada tupoy vопроslar ham xuddi shundan kelib chiqadi.